100 yil muqaddam qudratli Usmoniylar imperiyasi barham topdi. 600 yil Janubiy Yevropa, Yaqin Sharq va Shimoliy Afrikada hukmronlik qilgan Islomiy imperiya yangi davlat Turkiyaga o'rnini bo'shatib berdi. Usmoniylar davlatining cho'kishi dunyo siyosatiga katta ta'sir ko'rsatdi. Imperiyaning qulashi mintaqada beqarorlikni paydo qildi. Keyinchalik Balqonda urush va Yaqin Sharqda mojarolarni keltirib chiqardi. Ayrimlarning aytishicha Turkiyaning Usmoniylar o'tmishi mamlakatni global kuchga aylantirishni maqsad qilgan hozirgi prezident Recep Tayyip Erdo'g'onning qarorlariga ta'sir qilmoqda. Usmoniylar davrining bu ramzlari ma'lum maqsadga xizmat qiladi va bu bo'rttirilgan shonli tarixga asoslangan Turkiyaning yangi tarixini yozishni anglatadi. Xo'sh, Turkiyaning global ambitsiyalari nega muhim? U o'zining noyob joylashuvi va Erdo'g'onning qit'alar bo'ylab yoyiluvchi ta'sir doirasi tufayli ahamiyatli. Zamonaviy Turkiyaning katta qismi joylashgan Anadolu yerlari ikki qit'ani birlashtirgani uchun azaldan strategik ahamiyatli bo'lib kelgan. Shu yerda 1299 yili Usmoniylar davlatiga asos solingan. Qudratli sultonlar tomonidan boshqarilgan davlat dunyodagi eng oxirgi islomiy imperiya edi. U kuchga to'lgan vaqti 3 qit'adagi yerlarni boshqarardi. Ammo 1800 yillardan boshlab imperiya tanazzulga yuz tuta boshladi. U iqtisodiy muammolar va hududiy yo'qotishlarga duch kelib, Yevropaning kasal odami degan nom chiqardi. Millatchilikning o'sishi Balqon davlatlarida mustaqillik harakatlarini paydo qildi. Natijada imperiya parchalana boshladi. Parchalanish tartibsiz va qonli kechdi. 1915 yili etnik armanlar ommaviy qirg'in va deportatsiyaga uchradi. Armanlar ushbu qirg'inni qatl-om deb xotirlaydi. Turkiya esa ushbu atamani qo'llashni rad qiladi. Birinchi jahon urushida ittifoqchilarning mag'lubiyatga uchrashi imperiya taqdirini hal qildi. Usmoniylar aksar hududlarini yo'qotdi. Osmanlı devletinin çöküşünün Usmoniylar imperiyasining parchalanishi jahon siyosatiga jiddiy ta'sir ko'rsatdi. Bu biz hozir ko'rib turgan Yaqin Sharq, Balqon va Kavkazdagi milliy davlatlarning paydo bo'lishiga olib keldi. Turkiyaning imperiyadan milliy davlatga aylanishi xarizmatik millatchi armiya qo'mondoni Mustafa Kamol bilan boshlandi. U imperiya boshqaruvidan bosh tortdi va 1919 yili mustaqillik uchun turk urushini boshladi. Uning harbiy g'alabasi bugun bizga tanish bo'lgan Turkiyaga asos solinishiga olib keldi. Otaturk suveren Turkiyani g'arbning texnologik taraqqiyotini o'zlashtiradigan zamonaviy dunyoviy milliy davlat sifatida tasavvur qilgan. 1923 yilning oktyabr oyida Turkiya respublika deb e'lon qilindi. Mustafa Kamol uning prezidenti bo'ldi. U Otaturk sifatida tanildi va mamlakatni zamonaviylashtira boshladi. Islomiy muassasalar yopildi, arab imlosi lotin bilan almashtirildi. G'arb uslubidagi kiyinish targ'ib qilindi. Ayollarga ko'proq huquqlar, jumladan saylash, saylanish va meros bilan bog'liq huquqlar berildi. Otaturk 1938 yili vafot etdi. Ammo uning merosi o'nlab yillar davomida Turkiya siyosatida hukmronlik qildi. Turkiya Otaturkdan so'ng ham g'arbga yuzlanishda davom etdi. 1952 yili NATOga qo'shildi. Sovuq urush davrida Turkiya Amerikaning yaqin ittifoqchisi sifatida NATOning Sovet ittifoqi oldida bufer zonasi bo'ldi. Turkiya 2005 yili Yevropa ittifoqiga kirish uchun muzokaralarni boshladi. Bu vaqtda Recep Tayyip Erdo'g'on ilk bosh vazirlik davrini o'tkazayotgandi. Ammo taklif qotib qolgach, u Turkiyaning an'anaviy g'arb munosabatlaridan tashqariga qaray boshladi. Ey Avropa Birliği! Kendinize gelin. Otaturk va prezident Erdo'g'on o'rtasidagi eng katta farq shundaki, Erdo'g'on Turkiyani Yevropa yoki G'arb tamaddunining bir qismi sifatida ko'rmaydi. Uning fikricha, Turkiya islom olamiga tegishli.
Avvaliga 2003-yildan bosh vazir sifatida, so'ngra 2014-yildan prezident sifatida saylangan Erdo'g'on Turkiya mushaklarini mintaqadagi kuch sifatida ko'rsata boshladi va islomiy g'oyalarni qo'llab-quvvatladi. 2017-yili u prezidentlik vakolatlarini kengaytirish bo'yicha referendumda kichik farq bilan g'alaba qozondi. Uning siyosati ayollarning ro'mol o'rashiga qo'yilgan taqiqni olib tashladi. Shuningdek, Ayasofiyani muzeydan masjidga aylantirdi. U Usmoniylar davrida masjid edi. Ammo Otaturk dunyoviy davlatning ramzi sifatida uni muzeyga aylantirgandi. Ushbu harakatlar va Erdo'g'onning matbuot, kurdlar hamda LGBT plus jamoalariga nisbatan ta'ziqlari u o'zini sultondek tutib, Turkiyaning erkin dunyoviy demokratik an'analarini yo'q qilayotgani tanqidlarga sabab bo'ldi. Ammo o'zining taqvodor izdoshlari uchun u an'anaviy islomiy qadriyatlar va mamlakatning mag'rur Usmonli o'tmishini ifodalovchi kuchli rahbardir. U Turkiya tashqarisida ham dindorlarning qo'llab-quvvatlovga ega. Erdo'g'onning har seçim zaferi arkasından Erdo'g'onning har saylovdan so'nggi g'alabalari nafaqat Turkiya bo'ylab, balki G'azo, Damashq, Bag'dod yoki islom dunyosining boshqa nuqtalarida ham keng nishonlanadi. Sevinchle qarshiladi deyishiyorlar. Erdo'g'onning seçim zaferi. Uning kuchayib borayotgan prezidentlik vakolatlari va musulmonlar dunyosida ortib borayotgan obro'si Erdo'g'onning jahon bo'ylab ta'sirini oshirmoqda. Bugun Turkiyani yöneten kadrolar bugun Turkiyani boshqarayotgan rahbariyat o'zini Usmoniylar hukmronligi merosining yagona merosxo'ri ekanligiga ishonadi. Turkiyaning Yevropa, Osiyo va Afrika o'rtasida joylashuvi ushbu ta'sirini orttiradi. Turkiya bo'g'ozlarni nazorat qiladi. U dunyo bozoriga tabiiy gaz va neft yetkazib berishda vositachi. Shuningdek, Turkiya jo'rofiy jihatdan mojaro mintaqalariga yaqin. Suriyada fuqarolik urushi, Liviyada notinchlik, Qorabog'da taranglik va Ukraina hamda yaqin sharqda davom etayotgan urush. Turkiyaning konumining ona verdiği imkon. Erdo'g'on ma'muriyati Turkiya mavqeining unga bergan imkoniyatlardan foydalanishga juda usta. Turkiya avtomatik ravishda vositachi bo'lishga nomzod davlat. Erdo'g'onning Ukraina prezidenti Zelenskiy hamda Rossiya prezidenti Putin bilan aloqasi yaxshi. U Rossiya va Ukraina urushida vositachi bo'ldi. Uning aralashuvi ikki davlat o'rtasida don bitimiga erishishga sabab bo'ldi. 2023-yilning oktyabrida esa prezident Erdo'g'on Isroil-G'azo mojarosida vositachilik taklifi bilan chiqdi. Turkiya elinden geleni yapmaya hazırdır. Devlet vasfını U azaldan falastinliklarni qo'llab-quvvatlaydi. 2009-yili G'azo bo'lgasi borasida Isroil prezidenti bilan qizg'in bahsdan so'ng Davos sammitini tark etgani bilan mashhur. Erdo'g'on o'nlab yildan beri davom etayotgan mojaroda ikki davlat yechimini dastaklaydi. Erdo'g'on qo'l ostida Turkiya xorijda harbiy ishtirokini kengaytirdi. U Xitoy, Rossiya va Hindiston bilan savdo aloqalarini mustahkamladi hamda Turkiyaning diplomatik tarmog'ini, ayniqsa Afrikada kengaytirdi. Afrika çok ciddi kaynak sahibi ve Afrika tabiiy zaxiralarga o'ta boy. G'arb va Xitoy, Rossiya o'rtasidagi geosiyosiy kurash maydonlaridan biri. Anqara Turkiyaning Afrikada mavjudligi Turkiyaning jahon siyosatidagi ta'sirini yengillashtiradi va kuchaytiradi deb ishonadi. Turkiyaning global qamrovi ortayotgan bo'lishi mumkin, ammo mamlakatdagi yuqori inflyatsiya uning iqtisodiy qudratini cheklamoqda. So'nggi yillarda mamlakatdagi inson haqlari bilan bog'liq ahvol uning G'arb bilan munosabatlariga ta'sir qildi.
Turkiya ehtimol qo'lini haddan ziyod cho'zib o'zining geosiyosiy ahamiyatiga ishonib yuborayotgandir. Undan mamlakatning demokratiyadan ortga chekinayotgani va tashqi siyosatdagi tanlovi borasida yangrayotgan tanqidlarni bostirishda foydalanar. Biroq vaziyat oq va qora emas. Turkiyaning Yevropa ittifoqiga kirish arizasi boshi berk ko'chaga kirib qolgandir. Ammo ittifoq Yevropaga oqib kelayotgan qochqinlarni nazorat qilishda bir necha bor Turkiyaga tayandi. Erdo'g'on oldin Turkiya o'rnini sharqda ko'rgandir. Ammo Turkiya oxir-oqibat g'arb va sharq o'rtasida bo'lish, har ikkisi bilan muloqot qilish ko'proq afzalliklarga ega ekanligini angladi. Erdo'g'on Turkiyani keyingi asrga boshlab kirarkan, uning oldidagi asosiy muammo sobiq Usmoniylar yerlarida va uning tashqarisida o'z ta'sirini saqlab qolish hamda Turkiyaning g'arbdagi ittifoqchilari bilan muvozanatni ushlash bo'ladi.